Assalomu alaykum hammaga. Niki qadirdonlar, xudo xolasa qo'ldan kelgancha yaxshi niyatda Turkiyaga biz ham ulush qo'shuv maqsadida xudo xolasa banner ishlatdik. Bu yerda chayxonada mana yoqda eski shaharning har yoq betin sklad qilib qo'ydik. Nasib bo'lsa shu yerga zatlarimizni jinab atırmız. Nasib bo'lsa qo'ldan kelgancha o'zim bo'laman shu yerda. O'zim bo'lmayotsam xudo xolasa telefon nomerlarimiz bor. Telefon qilsangizlar uyim yaqin kelib olib qolaman. Olib kelgan narsalaringizni kim qanday qo'ldan yordam kelatin bo'lsa harakat etib nilons ko'maklashingizni so'raymiz. Sababi ansat emas, to'g'ri, o'zimizning elimizda de var ko'pchilik yordamga muhtojlar. Baribir o'zlarimizning eldagi adamlar hozir mineki masalan uyi bor, bir kunlik jib ichatin ovqati bor. Anaqda ko'ryapsizlar, uji uyi yo'q, jahllarni ajraq qilgan adamlar, hamma masalan ballar atanasi yo'q, atanalarining ballari yo'q. Vobshe qiyin ahvolda. Shunday ekan qo'ldan kelgancha qarab kuzatib tura olmay, qo'ldan kelgancha yordam qilsak, xudo xolasa Alloh taolo savoblarini moldan beradi nasib bo'lsa. Shunday ekan qo'ldan kelgancha videoni ko'rib ko'zingiz imkoningiz bo'lmasa tanishlaringizga jibarib qo'ldan kelgancha uzatib ko'maklashsangizlar, xudo xolasa savob ko'p bo'ladi. Tez-tez iloji boricha to'ltirib, zotni jinab to'ltirib yuborimiz kerak. Kunda-kunda masalan 10 kundan keyin to'ltirib yuborsak, masalan bir kun burun bo'lsa-da savobi ko'p bo'ladi. Shunday ekan do'stlar, befarq bo'lmang, keling kuzating, telefon qiling. Keling shu yerga kelsangiz, odam bo'lmasa shu yerda o'zi skladda ballar bor, qabullab qoladi. Shuning uchun mana bu yerda eski shaharning har yog'indagi yerda sklad qildik, sababi bu yerda kafeda postoyanno odam bo'ladi. Hammaga rahmat, kuzatib boring, xudo xolasa befarq bo'lmang. Sog' bo'ling. Tuzkan tarılıp Söz baymız kuluşun janıp Baratır pilimiz tarılıp Kişir Allah, kişir Allah Urgazar ağağa inilir Dostunda jalganı bilinir Düşmanday apalı sinlilir Kişir Allah, kişir Allah Şalvasar dostum deyip jürgenin Kol berip kızına yergenin Bugün yok kişige körgenin Kişir Allah, kişir Allah Allah, kişir Allah Jaksını şalamız ayaktan Bul bale tap buldu kayaktan Rup gelip yürsüz be jaratkan Kişir Allah, kişir Allah Kişir Allah, kişir Allah Kimlerden talasıp közleri yelergen Yetkinin tırnakka nedir men Kişir Allah, kişir Allah Kişir Allah Ölüler Adamlar tövbege kiliye Yel uşun juğura kiliye Kızdım kızığım kureye Özüm kolla, özüm kolla Kişir Allah, kişir Allah